Moped eng yuqori konstruktiv tezligi soatiga 50 km'dan, ish hajmi 50 cm kubdan oshmaydigan ichki yonuv dvigateliga ega bo'lgan yoki nominal belgilangan quvvati 0.125 kW'dan ortiq va 4 kW'dan kam bo'lgan elektr dvigateli 2 yoki 3 g'ildirakli transport vositasi. Xuddi shunday tavsiflarga ega bo'lgan kvadratsikl, tritsikl, skuter hamda yo'lning qatnov qismida harakatlanishga moslashtirilgan boshqa mexanik moslamalar ham mopedlarga tenglashtiriladi. Mototsikl dvigatelining ish hajmi 50 cm kubdan ichki yonuv dvigateli bo'lganda va har qanaqa dvigatelda eng yuqori konstruktiv tezligi soatiga 50 km'dan oshadigan 2 g'ildirakli va yon tirkamali, kajavali yoki yon tirkamasiz mexanik transport vositasi. Mazkur rasmiy izohdan kelib chiqib oddiy tushuntirish beramiz. Masalan, kvadratsikl, tritsikl hamda skuterlar ish hajmi, harakatlanish tezligi agarda elektr dvigatelda bo'lsa, uning quvvatiga qarab moped yoki mototsiklga tenglashtiriladi. Eski tartibga ko'ra, mototsikl va ularga tenglashtiriladigan mototransport vositalarini boshqarish uchun A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi talab etilgan. Ushbu tartibga o'zgartirish kiritildi, ya'ni qo'shimcha moped so'zi qo'shildi. Endilikda mototsikllar bilan bir qatorda mopedlar va ularga tenglashtirilgan mototransport vositalarini boshqarish uchun ham A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi talab etiladi. Mazkur tartibni joriy qilishdan asosiy maqsad har qanday ish hajmiga, har qanday tezlikka, har qanday elektr dvigatelli quvvatga ega bo'lgan mototsikl, moped, kvadratsikl, tritsikl hamda skuterlarni boshqarish uchun avvalo avtomaktablarda o'qib, yo'llardagi moslamalar, belgilar va chiziqlarning mazmun mohiyatini to'liq o'rganib, keyin haydovchi sifatida yo'lda harakatlanishni ta'minlashdir.